Rekamız narxi necha bo'lar ekan aka? Reka 43.5, 6.5 ming, 6 ming qilib beramiz. Aha. 43.5, 6.5 ming qilib berasiz. 6 ming qilib berasizlar. Ha, bularchi? 4.5, 3.5 ming lekin. Aha. Bunisi 7000, 6500 qilib beramiz oxirida. 6500. Ha, bularchi aka? Bular 9200 polli. 9200 polli. Bunisi nech pul? 5000 dan 33000 qilib beramiz. Xo'p, bunisi 12-2 4 metrli uyan polli. Bular 45000 gramming qilib beramiz. Ha, bular 40000 bo'lyapti. Bu shpotlilarchi. Shpotlilar 12.5 2 litr. 4 metrli 45000 qilib beramiz. Ha, bu 45000 bo'ladi. Ha, bu 9200 bor. 9200 polli shpotli. 3 metrli 12.2 litr. 32000 qilib beramiz. Xo'p. Aka, narxlar, yog'ochlar narxi oshdimi yo tushdimi? Ha, 5 metrli to'sinlar bor, 15x5. Aha, bular necha pul aka? Bular 170 ming narxi beramiz. 170 ming? Kami, kamichi? 165 ming ham beramiz ko'proq. Hop. Ha, bular necha pul aka? Lagalimi bular? 14 ga 4 listlar, 110 ming ham beramiz. 4 metrli. Lagaliga? Lagaliga to'singan listlar. Bular necha pul? 15 42 li 125 ming so'm, 120 ming yetib beramiz. Bu ham listda bormi? Bu kichikroq. Bular nimaga? Lagaligami? Bu ana farmasi uylarga. Necha pul bu? Bular 11 ga 36 li. 11 ga 36 li 75 ming yetib beramiz. 75 ming. Bular qisqaroqligi, 14 ga 35 li. Bular necha pul? Bularimiz 85 ming, 80 ming yetib beramiz. Umuman har bitta yog'ochdan 20 ming, 15 mingdan tushganda narxi kuzga nisbatan. Bularda 5 ming, 2 ming tushgani ham bor. Lekin bir narsa 10 ming, 20 ming. Aha. Demak, hozir olish bo'lsa, zo'r payt ekanda. 6 metrliklarimiz bor, starapin. Mana 14-ligi arzonroq, 75 ming qilib beramiz, yuqoriroq. Mana 14-ligi starapin, 4 metrli. Bular qalinroq, 5 ming qilib beramiz, bu qalin. Aha. Bu necha pul dediniz? 75 ming qilib beramiz. 14-lik. 75 ming. Bu necha pul? Bu 65 ming, 60 ming qilib beramiz. Ha, buni endi kichikroq, bu yog'i qalin. Ha, qalin. 11 ga 35 ming. Aha. 14 ga 3.5, 6 metrli 115. Aha. 115 ming dedingiz-a? Berilyapti. Aha. Bular necha pul aka? Bular aka 16.5 to'sinligi. Rahmat. Rekamiz necha pul bo'lyapti aka? Reka aka, bu razmeri 5.5 metr, puli 8 ming so'm. Metr, ha? Metr, rekani metri 5.5 mingdan 8 minggacha bo'lyapti aka razmeriga. Bularimiz nimaga aka? Bular hali tagi sayozroq uylarga aka, poltaga lagiga ishda. Aha. Pul 55 ming so'm, razmeri 10 ga 4. 10 ga 4 55 ming. Polilarimiz necha pul aka? Paxta razmeri 14 ga 2 aka, pul 48 mingdan beryapmiz. Kamichi? Yo, berilayotganimi? Hozirga berilayotgan narx shunaqa bo'lyapti. Mana listavalarchi aka. Bular 90 ga lagi ishlaydi, razmeri 20 li aka, pul 180 ming so'm. 180 ming so'm. Aka, xorilarimiz qanaqa ekan? Razmeri 9.4, pul aka 250 mingdan sotilyapti hozirgi vaqtda. 250 ming. Aslan. Ha, bular necha pul aka? Qarab, 115 ming, shoh ko'rsatgan qarab, sering. Aha. Bu ham shu taraf. Bu polilar necha pul aka? 9 lik, 34. Uzunligi? Uzuni 4 metr. Ha, bularchi? Necha metrli? 3 metrlimi? Uzuni 3 metr, yana 12 pul 35. 35 ming. Ha, bular 14.5 davomi. Aha. Sportli 3 metrli yana 9 aka. Ha, bularda. Bu necha pul? Bu 28 ming so'm bo'ladi. Kami necha pul aka? Kamaytirib berasizlarmi aytgan narxdan? Uncha muncha kami bo'ladi. Hozirgi vaqtga berayotgan narxim bu aka. Bular 4 metrliklar necha pul? 4 metrli buni materiali display aka, yana 11 pul 43 ming so'm aka. Ha, yonida turgan pol aka, obichni razmeri 12.5. Buni puli 40 ming so'm aka. Rekamiz naryadagi bilan bir xil. Razmeri 5.5 aka, puli 6800 so'm. 6800 so'm.
Yani telefon numarı ne var etmezsiniz? 99'lik 132 82-67 telefon kılıp bir varışınız mümkün. 3 katı orada cahaymış, gel orası. 4 metre iç taraflarımız ne için var? Razmeri kaç tava? 14.5 14.5 75 metre. Aha, kâmi ne için bu? Kâmi bu yaptı? Kâmi 73 metre. 73 mi? Bu yan bir kılı? Bir kılı. Ha, bu ne için bu benimce? Bu 14.6 tosun bunlar. Aha, tosun lagelik. Ne için bu bunlar? 130 mi? Aha, 130 mi? Bunlar an bir kılı? Bir kılı. Yakında gelip çıkılıyor. Yokuz arzuladın mı, komünatladın mı toka? Bir kıl daha hazır, ne yapar? Yok, küzge nisbeten. Küzge nisbeten arzu hazır. Aha, kaçan götürülüşü mümkün? Ya, Rusya'dan bile mi? Ha. Ha, bunlar ne iş buldu? Aldır, Gürgen'de. Ha, bir kıl da? Evet, iki tane parti var dedi bu. Ha. Yani kepti, yokuzlar. Havacı onda keli yaptı. Yani keli yaptı, ha? Evet. Havacı onda keli yaptı. Ne? Ha. Doğru numarı zaten koyarsın mı? 97'lik. Aha, 97'lik. 580. 21-72. İsminiz ne var Doğru? 62. Aha, şükürler ki telefon kılışlarız mümkün. Yenge partiyalar ki yaptı, yani gelişte devam et yaptık ya. Ana. Hoşlar. Ha, biz devam etmemiz. Bu materyallerimiz kanak iken, nimadan iken ve neç pul narxlar? 14.5 bo'ladi, 75 so'm. 6 metrlik. 6 metrlik. Hop. 14.5, 75 so'm 6 metrlik. Bu neç pul ve neç metrlik? 6 metrlik bu ham. 55 ming 6 metrlik 11.5. Ha, 11.5. Yaxshi. Bu ham bir xil? Bu nariga bilan bir xil. Bize bunlar kanaka, bunlar taraf ilam. Yarım niyes, şu saat kes, dört yüz eder. Umber geçiyor yarım. Ne çıkıyor narxı? Kâmi ne çıkıyor? Kâmi taraf bilaslam. Aha, 90. 95. Ne kadar? Ha, bu xorlar neç pul ekan? Xorlik. Xorlar bular. Neç metrlik? Qan neçiga neç? 15 10 ga 10 ga 10 5 metrlik bu neç pul? 200 ming. Ha, 6 metrlik neç? Xuddi shunday. 220 ming. 14 ga 14. Xorlik 6 metrlik 530 ming. Ha. Kami neç pul? Öz şunağa. Mana xorlik. Ha, bu poli taxtalarning materiali qanaqa? Bu xorning materiali qanaqa? Qarchami? Sarsna. Aha. Ha, poli neç pul? Va qanaqa material? 37 ming 10 ga 2 sarsna. 37 ming. Aha. Kami bor-a? Bu ham bir xil. Yo'q, bu kattaroq. 12.8. Yana qalini 2. Aha, qalini 2. Rahmat. 93 da 242 45. 242 55 55 ha? Ha, bemalol telefon qilib murojaat qilsanglar bo'laveradi. Ha, maqsadda narxlar qanaqa ekan? 150 dan 70 gacha 11 ming so'mdan qo'yaramiz. Toshkentdan. Xo'p, chidamliligi qanaqa ekan? Chidamliligi yaxshi. Zaxira bormi? Ko'p mi demoqchiman? Demak, ko'p ekan, murojaat qilsanglar bo'ladi. Akas tarafingizlarimiz necha pul ekan? Ularda 75 mingdan qilib beramiz. Nechiga necha pul razmeri? 14.5 to'liq. 14.5. Sasni ekan. Bu ham bir xil, 4 metrlik yana. Ikkovi bir xil. Bu ham bir xil. Buni razmeri 6 metrlik ekan. Bunaqa necha pul? 11.5. 11.5. 95 ming. 95 ming. Kami ham bormi aka? Kamini qilib beramiz. Ha, bu xorlarimiz necha ekan? 10 ga 10, 6 metrlik. Ha, 9 ga 9, 6 metrlik necha pul? 210 ming so'mda. 210 ming so'm. Kami necha pul? 200 ming ga bo'ladi. 6 metrlik. Ha, bu necha pul? Bular quruq-quruq sanablamiz. 14 ga 3.5. 14 ga 3.5. 114 ming so'm. 114 ming so'm.
Ularımız 14'e ya qanaroq 4. Ha, 14'e 4. Ularımız 120 ming so'm. Ha, 120 ming so'm. Aha. Ha, bular necha pul ekan? Bular ham 115 ming so'm. Ha, narada ko'rganimizda. Bu rekamiz qanaqa ekan? Bu rekamiz 6800 so'mdan qilib beramiz. 6800 so'm. 5ga 4 rekamiz. 5ga 4. Polsasini. Aha. 2 qator bo'lgan. Ha, bo'ldi. Ichida nimasi yo'q bo'ladi, demak, 2 qator bo'lgan bo'lsa. Hop. Ha, bularimiz qanaqa ekan, aka? Rostdan qarashli emasmi? Bularimiz 50 ming so'm. 50 ming so'm. Qanaqa material? Hozir sasna bu ham. Sasna. Razmeri qanaqa? Razmeri 4 metrlik. 9ga 3.5. Ha, 9ga 3.5 4 metrlik materiallarimiz. Sasna. Bu reka bir xil narigim bilan. Yo, bir xil emas. Arzonroq bu. A, nech bu bu? 6.5 ming so'mdan. 6.5 ming so'm. Razmeri qanaqa tur? 5ga 4 deyiladi. 5ga 4. 4.5 ming, 3.5 ming chiqadi. Narigilar qanaqa? Mana shu uchov bir xil. Ha, bu materialimiz. Yonariyada 12 ligimiz bu. 12.5 plus ham chiqadi. Aha. Tozasidan. Ularimiz 105 ming so'm. Yana necha? 3.5. 3.5 pilisovoymi yo 12 ga pilisovoymi? 12 pilisovoy, bu yo to'liq 3.5. Aha. Prepuski yo'q. Bo'ldi, tushunarli. Ha, telefon raqami aytib qo'yasizmi? Telefon 90-li. Aha. 544. Hop. 44-22. 422 telefon qilishlaringiz mumkin. Sara taxtalarini ko'rishda. Davom etamiz. Ha, bular qanaqa ekan? Ular tozasidan 11 ga 3.5. Ha, 11 ga 3.5. Narxi qanaqa? 6 metrlik. 6 metrlik 90 ming so'm. 90 ming so'm. Mana taxtani holati. Taxtalar holati. Ha, bu to'siqlarimiz qanaqa ekan? Baquvvat to'siqlar, nechiga necha va materiali qanaqa? 18ga 9. 18ga 9. Sasna bular. Aha. Narxi 450 ming so'm. Aha, 450 ming so'm. Sasna. Tanlab olmadim. 6 metrlikka. Ha, bular qanaqa? Bularimiz 4 metrlik tarafi, 11 lik. Bu yog'i 4 to'liq. Bu yog'i 4 ekan, yana bu yog'i 11. Ko'rishlarsiz mumkin. Nech pul bu? Bunimiz 70 ming so'm. Ha, 70 ming so'm kam bor. Kam bor. Ha, 6 metrlik starap ila. Bu 15 lik starap deganimiz. 15 lik ekan. 120 ming so'm. Bu yog'i 3.5. 3.5. Og'ir ekan, ya'ni mustahkam. Ha, bu taxtachalarimiz nech pul? Bularimiz 60 ming so'mdan. 11 lik. Aha. Bormi? Yana kelyapti bundan? Yana bor. Pastda, atrofida bor. Aha. Hop. Bu 6 metrli starapilarimiz necha pul ekan? 115 ming so'm. Hop. 15. Ha, 14 3.5. 14 3.5. 115 ming so'm deriz. Aha. Mana bu murlatliklarga olishyapti buni. Ha, polga. Yo'q, murlatlikka. Ha, bo'ldi. 9ga 3.5. 75 ming so'mdan. 9ga 3.5. 75 ming so'm. 6 metrli. Ma'lumot uchun. Ha, bu poli taxtalar. Maylimi chiqsam aka? Bo'lar. Poli taxtalarimiz. Mana ko'p. Mo'l. 4 metrli ekan. Nechiga necha aka? 14 ga 2. 14 ga 2 ekan. Narxi necha pul? Bularimiz 45 ming so'm. Ha, 45 ming so'm. 200 ming so'm bularimiz. 9ga 9 bular. 9ga 9, hali ko'rganimizdek, bu yerda ko'rdik o'zlarida. 200 ming so'm ekan. Ha, bu taxtalarimiz 3 metrlik. 3 metrlik. Hop. 11 ga bu yog'i 4. To'liq. 11 ga 4, 3 metrlik ekan. Nech pul bu? 60 ming so'm. 60 ming so'm. Kamini qilib beramiz. 55 ming so'mdan qilib berar ekan. Nimami bu? Materiali qanaqa? Sasdan bu ya? Material sasda, 3 metrlik. Hop. Endi poli taxtalar 6 metrlik bu. 6 metrlik. 6 metrlik poli taxtalar. 12 ga 2 ga 202. Ha, 12 ga 202 6 metrlik poli taxta. Narxi necha pul? 65 ming so'm. 65 ming so'm. Ha, bu rekalarimiz necha pul ekan va qanaqa? 6.5 ming so'm. Tozasini. 6.5 ming so'm tozasini. Ha, 2 qator qilib baylangan ekan. 5 ga 4 ekan. Sanoqchiligi yo'q deyapti. Ha, bu qanaqa? Yo, nariyoqda ko'rdikmi? Saylar. Ha, listva, ya'ni pollikka. Lagalikka da. Lagalikka. Aha. Nech pul? 11 ga 3.5, buni 85 ming so'm. 11 ga 3.5, 85 ming so'm. Ammo listvalarimiz nech pul? Xalaroq ekan. Ularimiz 14 ga 4 bular.
14 tur nech pul narxi? 115. 115 ha? 110 dan qilaramiz. 110 da kami bor, qancha mincha? Bor. Ularimiz, ular nech pul ekan? 14 ga 3.5, ularimiz 70 ming so'm. 14 ga 3.5, 70 ming so'm, 4 metrlik. Bu buni nimasi qanaqa materiali? Materiali sasna. Ha, sasna archa aralash. Ha, sasna archa aralash ekan. Xo'p, tepada ko'rdik ularni. Aha. Mana shu pontoy qonlarimiz ham bor. Aha, nech pul ekan bular? Ularimiz ham 45 ming so'mdan. 45 ming. 11 da yopadi bular. Ha, 11 da yopadi. To'lov bu yog'i 2. Qora pechat. Bu qora pechat nima degani o'zi? Qora pechat eng zo'r sortidan deydi. Ha, bu nariyada ko'k ko'rdik, boshqa narsa ko'rdik, qizil ko'rdik, shunga qora pechat deganiga so'rab. Ha, bu listvalarimiz nech pul ekan? Ularimiz 5 metrlik 15 ga 5. 5 metrlik 15 ga 5 to'lov. Ularimiz 210 ming so'm. 210 ming so'm kam bor-a? Kam bor, 200 mingdan qilib beramiz. Ha, bularimiz nech pul ekan? Yo, ko'r. Bularimiz 5 metrlik taxtalarimiz. Ha, 5 metrlik taxtalarimiz. Ko'rdiganga o'xshayapmiz, lekin uzunligi har xil, shuning uchun adashib qolyapmiz. Ha, bular nech pul 5 metrlik taxtalarimiz? 5 ming so'mdan bular. 105 ming so'm. Endi o'lchamini ham aytib qo'yamiz. 14 ga 3.5. 14 ga 3.5, 115 ming dedingiz-a? Aha. Bu 11 ligi. 11 ga 3.5, xuddi shunday 5 metrlik. Nech pul? 85 ming so'm. 85 ming so'm. Xorligimiz 14 ga 9. 14 ga 9, tepada ko'rganimizdek, bu 5 metrligimi? Yo'q, 6 metrlik bular. Ha, 6 metrlik. Nech pul dedingiz? 450 ming dedingiz-a? Yo, bu 350 ming so'm. Bu tepada ko'rganimiz 18 ga 9 edi. Ha, bu 350 ming so'm. To'g'rimi? Aha. Bu qanaqa? 6 metrlik. 6 metrlik, 14 ga 4 bular. 115 ming so'm. 115 ming so'm. Taxtalar ko'rib olishlaringiz mumkin. Sortlar bor. Zakaz qilgansizlar-a? Yana kelaveradi. Kelaveradi. Hamma taxtadan bor, istasa topiladi, katta partiyada ham. Shunaqami? Yo'q. Xo'p, endilik. Ha, 6.5 ming so'mdan tepada ko'rdik. Bu metrga yuradi. Xo'p, endi mana poli taxtani ko'rmadik. Bu 6 metrlik ekan. 6 metrlik. Xo'p, 9lik bular. Aha. 50 ming so'mdan qilib beramiz. 9 ga 2.5mi? Yo 2.2mi? 2.2 bu. Aha. 6 metrlik. Ularimiz ham toza sasna. Bo'ldi. Endi mana xori nech? Bu turguncha xori ko'p. Xorlarimiz 550 ming so'm. Ular 550 ming so'm ekan. Bora bundan? Bor, yana kelyapti. Aha. 6 metrlik toza sasna. Bo'lar ekan, sasna ekan. Bu 10 gon to'lovlari bular. Ha, 10 gon. Na avval tepada ko'rdik 9 ga 9, bunisi 10 gon ekan. Nech pul bular? 220 ming so'm. Hop. Ha, lagalilar. Lagali. 17 ga 4 to'liq. 17 ga 4 nech pul ekan? 4 metr. Aha. 17 ga 4 4 metrlik 115 ming so'm. Aha, kami bor. Ularimiz 13 ga 4.5. Baqovat tarafi so'raganlar yo. 13 ga 4.5 tarafilarga so'raganlar uchun lagali qilsa ham bo'ladi. Lagali qilsa ham bo'ladi. Nech pul? 125 ming so'm. 125 ming so'm. Rahmat. 3 metrliklar nech pul mana lagerlarda agar ayvonga, boshqa joylarga qo'ymoqchi bo'lsa. Bu yog'i 5 li. Xo'p. Bu yog'i esa 14. 5 ga 14, uzunligi 3 metr. Uzunligi 3.20. Ha, 3.23. 290 ga bemalol tushiradi ayvonlarga. Narxi nech pul ekan buni, aka? 100 ming so'm. 100 ming so'm. Tepa ekranda nomlaringizni qoldiramiz, murojaat qilishingiz mumkin. Endi navbat shifirlarga. Shifir qanaqa ekan aka, qayerdiki? Quvasoychek. Quvasoychek. Hop. Nech pul ekan narxi? 51 ming deb 50 500 ga beryapmiz. Hop. Shifir narx ko'tarildimi yo tushdimi aka? Yo, ashlash turibdi anchadan beri. Qachondan beri? 2 oy 3 oydan beri mana 50 ming 500 ga turibdi. Aha. Ko'tarilishi mumkin-a? Yana qanaqa? Aha. Zavod degan shu pullar. Ha, quvasoydiki ekan hammasi. Bir xil narxi. 50.500 so'm. 50.500. Aha. Mana shifrlar ko'p-a, shifr aka? Ha. Nomerlarni aytib qo'yasizmi aka? 88. Xo'p. 273. 77 77.